Assalomu alaykum. O'shamo Xo'rozlari kanalining aziz obunachilari. Ana cho'jalar roppa rosa bugun 1 oylik bo'ldi. 2026-yil 15-yanvarda chiqqan. Bugun 15-fevral. Mana cho'jalar. Bu yoqda o'sha Malibu, Toshkentda Malibu degan xo'rozni qizdan chiqqan. Katta davrada o'ynab yutib yurgan xo'rozga qo'shganmiz. Otalari ham kanalda bor. Cho'jalar. Cho'jalar. Tozalar. Mana shu